Joriy yilning 16-avgustdan 16-sentyabr sanasiga qadar viloyatimiz hududida harakat xavfsizligi profilaktik tadbirlari oyligi o'tkazib kelinmoqda. Bugungi juma yo'l harakat xavfsizligi targ'ibot kuni tadbirlari davomida Andijon viloyat hududidagi umumta'lim maktablari, maktabgacha ta'lim muassasalari hamda oliy o'quv yurtlarida bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan targ'ibot tashkilot tadbirlari keng qamrovda o'tkazildi. O'tkazilayotgan tadbirlar davomida joriy yilning o'tgan 8 oy davomida bolalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalari hamda yo'llarda bolalarni yo'l harakat qoidalariga amal qilishlari to'g'risida keng qamrovli tushuntirish ishlari olib borildi. Shu bilan birga 2022 yilning 5-sentyabr kuni voyaga yetmagan 6 yoshli bola ishtirokidagi yo'l transport hodisasi yuzasidan Izboskan tumanidagi 3-chi umumta'lim maktabida muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Velosipedda bir bo'lish kerak. Birinchi navbatda tovush chiqaruvchi signal, orqani ko'ruvchi ko'zgu, hamda tungi vaqtda nur qaytaruvchi qizil zarg'aldoq chiziqlar bo'lish kerak. Orqada, oldida stop belgilari bo'lish kerak. Qizil, oq, to'g'rimi? Shular bo'lgan taqdirda velosiped boshqarayotganda, yo'lda harakatlanayotganda agar o'ngga qayriladigan bo'lsa, o'ng qo'l ishorasini ko'rsatib, chapga qayriladigan bo'lsa, chap qo'l ishorasini ko'rsatib qayrilish kerak.